Assalomu alaykum. Konferensiya ishtirokchilari, bugun men sizlarni onlayn konferensiya orqali uchrashib turganimdan bag'oyat xursandman. Bugun men sizlarga Surxondaryo viloyati hududidagi muzeylar tarixi va ularda saqlanayotgan noyob eksponatlar haqida gapirib bermoqchiman. Va albatta, O'zbekistonning madaniy merosi jahon to'plamlarida loyihasi doirasida tashkil etilishi rejalashtirilayotgan kitob albom aynan mana shu noyob eksponatlarga bag'ishlanadi. Shu o'rinda Surxondaryo viloyatida 561 ta madaniy meros yodgorliklari mavjudligini va ulardan 444-tasi arxeologiya yodgorliklari ekanligini alohida ta'kidlab o'tish lozim. Viloyat hududida 100 yildan oshiq vaqt mobaynida 100 ga yaqin arxeologik yodgorliklar qazib ochib o'rganildi. Surxon vohasidan amalga oshirilayotgan va oshirilgan arxeologik tadqiqotlar tufayli bu zaminda tosh asridan to bugungi kunga qadar noyob tarixiy obidalar, arxeologik yodgorliklar, xususan teshik tosh, zarovut soy, hanjar qo'ton, eski termas, kampir tepa, darvarzan tepa, ayriton, xopshayvon, fayyoz tepa, qora tepa hamda bolalik tepa yodgorliklari Baxtriya Tohiriston o'lkasi madaniyatini jahon sivilizatsiyasi tarixida tutgan o'rnini yorqin ko'rsatib beradi. Termiz shahrida bunyod etilgan Termiz arxeologiya muzeyi aynan ana shu maqsadda hayotga tatbiq etish borasida asosiy madaniy ma'rifiy muassasa bo'lib xizmat qildi. Termiz shahrining 2500 yillik tarixi arafasida, ya'ni yubiley arafasida Termiz shahrida Markaziy Osiyoda yagona bo'lgan arxeologiya muzeyi bunyod etildi. Mana salkam 20 yildirki muzey o'zining go'zal arxitekturasi, boy ekspozitsiyasi va noyob kolleksiyasi bilan muzeyga tashrif buyuruvchi mahalliy va xorijiy sayyohlarni xursand qilib kelmoqda. Dunyoning mashhur va yetakchi muzeylari qatorida sayyohlar e'tiborida bo'lgan bu muzey nimasi bilan noyob degan o'rinli savol tug'iladi. Ha, bunga albatta hududning boy tarixi, rang-barang madaniyati va san'ati deyish mumkin va shu bilan birgalikda yana shunisi diqqatga molikki, bu muzeyda saqlanadigan eksponatlar aynan Voha hududidan topilgan eksponatlar ekanligi bilan qiziqdir. Muzey kolleksiyasidan o'rin olgan arxeologiya va numizmatika ashyolari Surxondaryo viloyatining turli davrlariga oid o'tmish tarixi, xilma-xil madaniyatlar ta'sirida shakllangan moddiy va ma'naviy madaniyatidan darak beradi. Shu sababli viloyat markazi hisoblangan Termiz shahri dinlar va madaniyatlar chorahasidagi shahar sifatida e'tirof etiladi. Miloddan avvalgi 7-6 asrlarda O'zbekistonning janubi, Surxondaryo viloyati, janubiy Tojikiston hamda shimoliy Afg'oniston hududlarida vujudga kelgan qadimki Baxtriya o'lkasi va uning ijtimoiy-iqtisodiy hayotida muhim o'rin tutgan Termiz shahri hayotida ro'y bergan hodisalar moddiy ashyolarda muzey ekspozitsiyalarida namoyon etiladi. Arxeologiya muzeyining yana bir o'ziga xosligi uni 18 mingga yaqin kutubxona fondi mavjudligidadir. Va so'nggi, demak, 30 yil davomida xalqaro hamkorlik doirasida tashkil etilgan arxeologik ekspeditsiyalar ilm-fan uchun ko'plab ilmiy adabiyotlarni yetkazib berish uchun muhim sharoit yaratdi. Ushbu ilmiy adabiyotlar ham muzeyning ilmiy kutubxonasidan o'rin olgan. Arxeologiya muzeyi o'z faoliyatini o'lkashunoslik muzeyidan o'tkazilgan 3000 ga yaqin arxeologiya va 19 mingga yaqin numizmatika fondi bilan boshlangan bo'lsa, bugungi kunda arxeologiya muzeyining fondi, demak, o'sha 100 mingdan oshiqni tashkil etadi. Ya'ni arxeologiya fondi 100 mingdan oshiq va 25 mingga yaqin numizmatika fondi mavjud. Ulardan 100dan ortig'i noyob eksponatlar hisoblanadi. Mazkur kitob albom esa muzeyning ana shu noyob eksponatlariga bag'ishlanadi. Kitob albomdan o'rin olgan noyob eksponatlarning aksariyati muzeyning kirish zalida aks etilgan. Ushbu zalda vohaning har bir tarixiy davrga xos toshdan va ganchdan yasalgan noyob haykallar o'rin olgan. Jumladan, Darvarzan tepadan topilgan milodiy 1-3 asrga oid shahzoda boshi haykali, Xochiyon yodgorligidan topilgan milodan avvalgi 1-1 asrga oid bo'lgan jangchi boshi haykali, eski Termiz hududidan topilgan oqtoshdan o'yib ishlangan fil tasviri tushirilgan me'moriy bezak, Zurmala budaviylik yodgorligidan topilgan qo'sh qatorli haykallar, Qoratepa yodgorligidan topilgan Buddaning o'tirgan holatdagi haykali, Bodhisattva Fayoztepa yodgorligidan topilgan Bodhisattva haykallari,
shular jumlasidan hisoblanadi va shu bilan birgalikda miloddan avvalgi 4-asrga oid Sopolvan bu Aleksandr Makedonskiy bosqini davrida Oysun tumani hududida Kurganzov yodgorligi bunyod etiladi va aynan Kurganzov yodgorligidan topilgan topilma muzeyning kirish zalidan o'rin olgan. Qimmatbaho buyumlar va numizmatika zalida oltin, kumush, latundan yasalgan Surxondaryo va jahon xalqlarining iqtisodiy va savdo munosabatlarida muhim o'rin tutgan noyob tangalar namoyish etiladi. Jumladan, miloddan avvalgi 3-2 asrlarga taalluqli bo'lgan Yunon Bactria tangalari, Kushon podshohlari davrida zarb etilgan mis tangalar, 4-asrga oid Sosoniylar tangalari, ya'ni Ardasher, Sosoniylar podshosi Ardasher tomonidan zarb etilgan kumush tanga, 8-asrga oid arab yozuvli tilla tumor tasviri, shuningdek 8-10-asrlarga oid turk xoqonlari tomonidan zarb etilgan qoraxoniylar kumush tangalari va shu bilan birgalikda 14-15-asrga oid Amir Temur va Temuriylar davrida zarb etilgan kumush tangalar hamda 19-20-asr boshlariga qadar zarb etilgan Buxoro amirligi, Afg'on va Eron hukmdorlari tomonidan zarb etilgan kumush tangalar muzey ekspozitsiyasidan o'rin olgan. Shu bilan birga Surxondaryo viloyatida bugungi kunda o'sha Termas davlat muzey qo'riqxonasi faoliyat yuritadi. Eski Termiz hududida Al-Hakim at-Termiziy majmuasi tarkibiga kiruvchi Termiz va Termiziylar tarixi meros muzeyi faoliyat yuritadi. Aynan bu muzeylarda demak Surxondaryoni moddiy madaniyati aks ettirilgan demak ashyolar, arxeologiya, etnografiya hamda tasviriy san'at namunalari aks ettirilgan. Biz o'sha yaratilajak yangi kitob albomda demak aynan o'sha noyob eksponatlar haqida batafsil to'xtalamiz. Slaydlarimiz orqali bu muzeylarda saqlanayotgan eksponatlar haqida batafsil ma'lumot beramiz.